Qimorbozlik nafaqat qonun bilan taqiqlangan, balki muqaddas dinimizda ham qattiq qoralangan illatdir. Afsuski, buning asl mohiyatini tushunmasdan shunday noma'qul xatti-harakatlar bilan shug'ullanayotgan ayrim kimsalar hamon oramizda uchrab turibdi. Joriy yilning 16 avgust kuni soat 22:30larda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Izboskan tumanida yashovchi fuqaro o'zining yashash xonadonida qonunga xilof ravishda bir guruh shaxslarni to'plab tavakkalchilikka asoslangan noqonuniy qimor o'yini tashkil qilganligi aniqlandi. Voqea joyidan qimor o'yini davrasida bo'lgan jami 2,255,000 so'm va 100 AQSh dollari, xonadon egasiga cho'tal sifatida berish uchun tayyorlab qo'yilgan 65,000 so'm pullar, 4 dona suyak donachasi, 3 dona yelim idish hamda 27 dona bir martalik suv idishlari daliliy ashyo sifatida olindi. Mazkur holat yuzasidan Izboskan tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 278-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda barcha fuqarolarni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 278-moddasi bo'yicha qimor va tavakkalchilikka asoslangan boshqa o'yinlarni qonunga xilof ravishda tashkil etish yoki o'tkazish, shu jumladan ana shunday o'yinlar uchun qimorxonalar tashkil etish yoki ularni saqlash 7 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishi mumkinligidan ogohlikka chaqiramiz.